Bu videoda biza dahshatli Darknet saytiga kirib, o'sha qotil klounlarni yana chaqirib ko'ramiz. Let's go. 5-qism. Ha, sizlar noto'g'ri eshitmadingiz. Biz rostdan ham o'sha dahshatli Darknet saytiga yana kiramiz. Va esingizda bo'lsa, klounlardan biri Gambitni ham klounga aylantirmoqchi edi. Va biz endi bildikki, Gambitni klounlikdan qutqaradigan narsa o'sha Chikoni o'yinchog'ini ichida ekan. Va endi bu videoda biz mana shu o'yinchoqqa ichidagi narsani topib, Gambitni klounlikdan qutqarishga harakat qilamiz. Va barcha savollarga javob topish uchun albatta videoni oxirigacha ko'ring. Chemodanni nima qilasan? Ey! Kim bu? Hammasanmi bu, bilasanmi? Yo'q. Nimaga chemodan olsa ketding? Darknet 5-qism. Gambit klounga aylanadimi? To'g'risini aytsam do'stlar, Darknetni bunaqa ko'p qism bo'ladi deb o'ylamagandim. No, lekin 5-qism va 5-qismda biz Gambitga davo qidiramiz. Okey, maqsadinglarga yetinglar, jigarlar. Men normal insonman. Bola, esingizda bo'lsa, biz bundan oldin Goblinni oldiga bordik. To'g'rimi, Maqsud? Да. Goblin bizga nima dedi? Ani o'yinchoq dedi, shu o'yinchoqni ichi dedi, nimadir dedi. Да, o'sha o'yinchoq ichida bizga kerak narsa chiqargan va o'sha narsa yordamida biz Gambitni klounlikdan qutqarar ekanmiz. Va to'g'risini aytsam, nima borligini bilmayman, shuning uchun ham o'yinchoq chemodan ichida bo'lishi kerak. Yomg'ir yog'yapti, shuning uchun ham tezroq uyga kirib chemodan ichini ochamiz. Let's go. Va do'stlar, mana o'sha chemodan va biz hozir hamma o'zimizga berayotgan savolga javob topamiz. Lekin bundan oldin do'stlar, iltimos sizlardan hoziroq like bosing va Omonxon YouTube kanaliga obuna bo'lib qo'ying. Chunki bilasizlarmi nimaga? Sizlar har safar Darknet chiqqandan keyin keyingi qismni to'xtovsiz so'rayapsizlar. Ishoninglar, bu menga qiyin. Chunki mana har bitta Darknet videosini olish uchun biz dacha arendaga olamiz va yana ko'plab xarajat qilamiz. Va bilinglar, YouTube bizga juda mayda pul to'laydi. Ya'ni biz bu pul bilan hattoki bir oy topgan pulimiz bilan bittagina videomizni ham qoplolmaymiz. Ya'ni hamma pulni biz o'zimiz boshqa joydan olib kelib shu videolarni sizlar ko'ringlar deb qo'yamiz. Va shuning uchun ham bizani agar sizlar like bilan qo'llab-quvvatlamasanglar, bizda motivatsiya o'lib qolishi mumkin. Shuning uchun hozir like bosinglar. Chunki sizlar like bosgandan keyin 100% sizlar Darknet 6-qism chiqsin deysizlar va mana shu 6-qism chiqadi. Ya'ni nima bo'lgan taqdirda ham sizlar bu Darknet serialini davomini ko'rasizlar va shu davomini ko'rish uchun sizlarga ikkitagina shart. Birinchi sharti: hoziroq videoga like bosing, ya'ni 105 ming like va Darknet 6-qism chiqadi. Va ikkinchi eng muhim sharti obuna bo'lish. Do'stlar, ayni mana shu Darknet 5-qismdan menga atigi 33 mingtagina sof obunachi kerak. Menda har bitta videodan qancha obunachi kelgani bor va aynan sizlar qaysi payt obuna bo'lganinglarni ham men statistikadan ko'ra olaman. Давайте mana shu payt obuna bo'linglar va bam biling, obunachilar meni qo'llab-quvvatlashini. Shuning uchun hoziroq obuna bo'ling, 33 ming obunachi va 105 ming like. Nimiki bo'lgan taqdirda ham Darknet serialini davomini olamiz. O'ylashimcha sizlar shartni bajardinglar va endi bolalar, ey yopinglar, hozir saytga kirmaymiz. Chunki hozir saytga kirish bizga kerak emas, chunki chemodan ichidagi o'yinchoq kerak. Xo'p, chemodan ochiq. Maqsud ochgan. 100% maqsad ochgan. Shoshma, chemodan ochiq bittasi. Sen aniq ochmading emasmi? Yo'q, men umuman teginganim yo'q. Chemodan faqat qani? O'yinchog'i qani? Shu o'yinchoqni o'tgan safar Chikkoni ketqizish uchun ichiga pichoq sanchigandik-ku, shundan keyin qolib ketgandi. Ey! Hamma narsani olish kerak, tupu olish kerak. Men qayerdan bilib o'tiribman, bu o'yinchoqni просто kerak emas, bo'ldi, foydalanib bo'ldik deb o'ylabman-da. Uyga kecha borib olishga yoki Aka, ancha kech video qilganimizga qancha bo'lib ketdi? Shoshma, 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 shoshma. Aniq mashinadami? Yo'q. Qaradingmi o'zi? Mani esimda yo'q, просто kitobda olgandim, ayiqchani olmagandim. No, okey, Maqsuddan juda ham zo'r bir perfect qaytmas bir comeback bo'libdi. Da. Rahmat senga do'stim. Endi u yog'i chalkashliklarga boy bo'ladi. Sanada biza azob chekamiz. Let's go. Yo'q, yo'q, stop, stop. Qaranglar. Biza Goblin oldiga bordik va Goblin bizga aytdi. O'sha o'yinchoq ichidagi narsani olsanglar, sizlar Gambitni qutqara olasizlar dedi. To'g'rimi? Da. Ha, men bu bilan tashlab kelgan o'sha narsani. Hammasi men bu klonda aybdor. Bizani qo'rqitaverdi, shundan keyin men cho'chib tashlab kelganman. Tosh ot, tosh ot, bu bizdan emas, tosh ot. Hozir hop, nima qilsak bo'ladi bo'lmasa? Saytga kirib chaqiraylik qarindoshlar, do'st dushmanlarni. Yana o'tgan safargidek hazil qilib, To'g'risi do'stlar, men qo'rqaman Gambit akadan. Men buni ichida esa mana o'sha undan oldingi safar chiqqan qog'oz va mana bu yerda ko'plab klonlar. И bular ichida qanaqadir Kelmagani bormi? Yo'q, manmi kelmadi, manmi kelmadi. Bular hech qaysi kelgani yo'q ancha. Faqat mana uchalasi keldi. Oh, oh, oh. Hop, shoshmang, shoshmang. Hop, mayli, hop. Bo'ldi. Notebook olamiz. Saytga kirish bo'lsa, saytga kirish. Lekin bu saytdan biz hozir qanaqa klon chaqiramiz? Biz o'zi qanaqa klonlar qoldi o'zi bu yerda? Hozir. Deylik, balki menyuyimiz o'zgargandir. Da, ikki safardan beri o'xshamayotgandi o'zi. Qo'shimcha dabavkalar bordir. Gambit aka, bunaqa temada hazil qilmang. Boya qarindoshlarim deyapsiz, brat. To'g'risi. Ya, endi qara, sizlar qo'rqyapsizlar, ozgina tiltga tushyapsizlar, nasriylarni ko'tarish uchun shunaqa gapiryapman jigar. Ratmi, xafa bo'lma. No, hammanglar do'stlar. Men bilgan bu bunaqa vaziyatda nima qilish kerak, lekin biz yig'ildikmi? No, mana shu saytga kirib klon chaqirishga majburmiz, chunki hozir просто xayrlasha olmaymiz, tushunasizmi? Men video yoqilgan, hozir men просто videoni o'chira olmayman shuncha rasxod qilib. Shuning uchun ham mayli, nima bo'lsa bo'lsin, yangi klon kelsin-da, qo'ldan kelsa biz ham qo'rqitib qolsin. Qo'rqqanimizda maydonga chiqmasdik. Let's go! Oxirida Sardorni topishimiz kerak biza. Eng asosiy maqsadimiz. Ey, стоп, ey, shoshma. Biz hozir Sardor topish esimizdan ham tushib ketibdi. Nechtalab klon chaqirib tashladi ya. Birinchidan, klonlar shu o'yinchoq tashlayapmiz. Ikkinchidan, Gambit bu yerda bizani qiynayapti. Va do'stlar, biz hozir yana o'sha qo'rqinchli сад ga kirishimizdan oldin sizlar bitta narsani bilishni xohlagan bo'lardim. Bilgan bo'lsanglar, men yaqinda juda ham katta fan встреча qildim va 3 million obunachini biz mana 3000 4000 obunachilarim bilan birgalikda nishonladik. Va bilasizlarmi nima? Biz bu ketishda 100% 10 million obunachiga erishamiz va mana shunaqa brilliant knopkani qo'lga kiritamiz. Shuning uchun ham hoziroq obuna bo'linglar. Va aytgancha, bilasizlarmi, brilliant knopka Amerikadan keladi. Va bilasizlarmi nima? Brilliant knopka kelmasin, men o'zim Amerikaga borib olsamchi YouTube studiyasiga. Chunki O'zbekistondan 10 million obunachi olmanmi, demak, O'zbekistondan bir jiddiy YouTube vakiliman. Va albatta men agarda YouTube knopkani olish uchun Amerikaga borsam, aviabiletlarni aviasales.uz dan xarid qilaman. Chunki aviasales.uz da sayohat uchun biletlar juda ham arzon va kassadan tezroq. Va aytgancha, Amerikaga borib ko'chada qolib ketmasligim uchun bemalol aviasales.uz dan hattoki mehmonxonalarni ham bron qilsam bo'ladi. Xullas do'stlar, sizlarga ham aviasales.uz ni tavsiya qilaman, foydalaninglar. Men esa hozir Darknet saytidan foydalanishga majburman. Va do'stlar, biz yana o'sha Darknet saytiga kirib oldik. Va qarang mana, qarang, qarang. Ko'chada yomg'ir yog'yapti. Ey! Men hech qaysi klon chaqirganimda bunaqa yomg'ir yog'magan. Voy, jala quyapti-yu. Qani, qani, shoshma. Ey! Endi klon keladimi? Ani? Ana endi bo'lmasam navbat mana shu Darknet saytiga kirishga va biz уже kirib bo'ldik. Va hop, qaranglar. Yana o'sha odatiy interfeys. Mana tralala degan klon, Igor degan klon, Gob, a bilar, biz bu Gobni chaqirganmiz. Ana endi bo'lmasam yana sal pastroq tushamiz, balkim yana yangi klon. I? Nima bu? Shoshma, yo'q, qarang, hozir men buni ustiga bosganim yo'q-u. Kattaligini qaragin buni. I? Hop, shoshma, shoshmanglar. Hop. Ismi Pumba. Semiz klonga Pumba degan ism yarashadi. Hop, yoshi ma'lumot yo'q, bo'yi 188 santimetr, natija 35. Ya'ni 35 ta klon qilganmi shunda? Odam o'ldirgandir balkim. Ha, стоп, hop, hop, hop. 38 ta. Buni semizligini qarang buni. Manimcha, ko'p odam yeganidan semirib ketgan. Ya, bunaqa narsa San bo'lishi ustiga mumkin. bosma, endi Darknet har doimgi o'yinlari bular. Bizga уже yod bo'lib ketgan, hayron qolish kerak emasda. Shuning uchun по ssenariy davom etish kerak. Nima deysizlar? Agar Darknet o'zi bizga shu klonni chaqirishni yana majburlayotgan bo'lsa, biz qo'rqib taslim bo'lamiz. Yo'q. Chaqiramiz. Yo'q. Shunaqa deyapmanku, lekin hozir Gambit yana klon qilib bizani qiynasachi? Men qiynadimmi sani? Uka, ayt, men ko'nglingga ozor berdimmi sani? Ayt. Ha, klonga eshikni ochib berdingiz-ku, kim ochib berdi? Qiynaldingmi? Ya, qo'rqdim. Klon. Qiynaldinglarmi? Qiynalmadik va Давайте ko'rsatmalarni o'qib ko'ringchi. Endi просто chaqiraylik, bo'ldi. Ну, yana men hozir nomerimni teraman. Har doimgidek man. Ya'ni bu yerda sizlar o'ylab ko'rasizlar, man teraman. Ну, hammanglar do'stlar, ana endi tezroq telefon nomeri terib, shu klonni chaqiramiz. Let's go. Ну, xullas do'stlar, ana endi hamma nomer terildi va просто chaqirish degan knopkani bossam kelish kerak. To'g'rimi? Да. На старте turibdi. Mana chaqiradi hozir. Ну, bo'lmasam do'stlar, Darknet 5 qism va yangi klon. Ketdi. Wow. Ketdi. Wow. Yana har doimgidek umuman chaqirib bo'lmayapti. Hozir ishlamayapti-yu, nima qilamiz, брат, yana? Yo, men hazillashmayman, rostdan ishlamayapti. Mana qara, mana, mana, mana. Mana, o'sha o'zim. Uy! Uy, бля. Брат. Shoshma, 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 shoshma. Hamma yoqda o'chdimi ya? Да, hamma joyda o'chdi. Shoshma, shoshma, qara, qara, qara. Qiziq temalar boshlanyapti. Kompyuter mazza qilishini qaranglar. Gapirishga ham qo'ymaydi. Qanaqa gapirish siz? Siz klon kelyapti, siz zo'r tema bo'lyapsiz. Qochinglar, mana, ancha qo'y, mana, chemodan, ey. Bering, bering menga. Kamerani, shu kamerani ushlab oling, Gambit aka. Bizani tungi kameramiz qani? Bor, olib chiq yondan. Hop, tashqarida qanaqadir klon keldimi? Ay, блять, qo'lim. Ham derazani kim ochib qo'yapti? Hop. Ya, стоп, стоп, ey, стоп, manimcha. Ol buni o'zing sumka qil, ber menga chemodanni. Qayerga bekitamiz chemodanni? Men bilaman, aka, chemodan qayerga berishni. O'zi yo shoshim kimdir keldimi o'zi yoki biz просто qo'rqamizmi? Просто свет o'chdi, tekshirish kerak kimdir keldimi yo'qmi. Har doim o'zi свет o'chgandan keyin klon keladi-da. Birinchi mana buni gumdon qilish kerak. Qayerqadir bekitaylik. Chemodannimi? Ha, Hop, chemodanni-ku bekishib bekitamiz, lekin hozir nimaga свет o'chgan bilishimiz kerakmi? Albatta. O'zi свет o'chirmaydi-ku. Hop, sababini qildik, o'chdi. Aka, chaqirilmadi-ku. Bilas har safar chaqirilgandan keyin u ekran o'zi yo'q qoladi. A, ekran oxirida qotdi. Knopka bossa ishlamadi, xuddi rasmga o'xshab. Demak, yangi обновление bor. Shoshmang, chiqaylik, hop, tashqariga chiqaylik просто. Mana buni qaranglar. Стоп, стоп, jim tur. Qanaqa qo'shiq ovozimi? Demak, faqat bizda o'chganmi shunda? Да. Atrofda o'chmagan. Kirchi bu yoqqa. La, o'rtoqlar. Har doimgidek свет o'chib, klounlar kelish boshlandi. Hech kim yo'q, просто hech kim yo'q. Va nimaga faqatgina bizni свет o'chdi? Hi? Xafa qilma. Xafa qilma mani. Брат, Bu qanaqa, bu qiz bu klounmi? Bu qanaqa bu? Ey? Jim bo'lib qoldi. Nimaga qaratdi? Shoshma, shoshma, nimadir ko'rib qoldi u. Singlim, tinchlikmi? Qo'lingdagi chemodanni. Kiring, kiring tezroq. Брат. Ket. Kim bu? Chemodanni ber! Man причём emasman bu yerda, iltimos. Bu qanaqa kloun? Qiz bola bu. Hop, saytda ham yo'q edi bunaqa kloun. Gamitaki saytda ham yo'q edi bunaqa kloun. Qiz bolaligi meni xursand qildi. Ha, sizga hazil bo'lsa bo'ldi. Voy, nima xohlayapsan bizada? Bor, ket. Yuzini yaqindan qarasin. Qo'lidagini qarang. Voy, qo'lida o'yinchoq. Bizani o'yinchoq ana. Bular qarab qarab, bizani ko'rib qolibdi, nechtalarimiz bo'lib qoladi. Chiqing, chiqing tez. Ol, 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 ol. Eshik bizga, ha? Eshik. Yo, panjarasi bor mana, temir. Гиперактивная. Yo, shoshma, nima deyapti bu? Nima kerak, nima kerak senga? Xafa qilma mani deyapti. Nima qilib xafa qilamiz biz buni? Jinnimiz a san? Ey? Qo'lingdagi Стоп, tepaga chiqaylik, biz tepaga chiqaylik, tepaga chiqaylik. Ketdik, ketdik. Bo'ldi, eshik yopiq, kirolmaydi 100%. Да. Derazalar yopganmisizlar? Да, derazalar yopiq. Yo'q, bolalar, bu hazil emas bu umuman. Ikkinchidan, biz hozir chemodanni bizadaligi endi 100%. Ya'ni bizni chemodan bizadaligini ko'rsatib qo'ydik уже. Mohir aytuvdim deb boya bekitaylik deb shuni. Aka, vaqt yo'q edi. Свет уже o'chgandi. Qarang, man qanaqa o'ylagandim. Klon chaqiraman, o'sha Pumbamidi, nima edi, anavi semizmidi? O'sha klon chaqiraman. Klon kelgungacha, aka, har doim bizda vaqt bo'lgan. Bizning har doim vaqtimiz bo'lgan. Har doim oldindan yashirib qo'yganmiz. Hozir qarang, Тем более biza Pumba degan klonni chaqirdik. Bu qanaqadir qiz bola Да, emas. Rostdan ham. Qo'lida ayiqchamiz bizani qidirib yurgan. Bu meni chaqirgan bo'lsang, nega qiz bola keldi? Hop, Chikko yo'q bundan nima qotdi? Yo'q, xullas, savollar вообще ko'p. Birinchi chemodan yashirish kerak. Hop, bu yoqqa kelinglar bo'lmasa. Yo'q, mana bu shkafga yashiramizmi? Ya, bu shkafga bilinib qoladi-da, lekin Tepasigacha. Bo'yi pastroq edi. Ha, да. Qaramay deysizmi? Ko'rinmaydi-da. Да, kallasiga ham kelmaydi. Вот, umuman ko'rinmayapti. Aniq ko'r, lekin uzoqdan qarasa ko'rinyapti-da. Avval bu yerlarga bilmaydi demoqchisiz. Hop, qarang, hop, qarang. Kitobni yashirdik. Endichi? Bilsang, oldingilari bilan ozgina gaplashsak, nimadirlarni tushunardik. Bir gaplashib ko'rmaylikmi? Aka, buni gaplashadigan so'z yo'q bu yerda menimcha. Yo, gapiryapti, xafa qilma mani deyapti, chamadan deyapti. Maqsud, sezibsanmi? Bu meni akam qichiq qotdilar. Qiz bola bo'lsa, a, zo'r bo'ldi, qiz bola kelgani. Sizga прикол bo'lsa bo'ldi. Qara, qiz bolani ko'nglini olish osonroq, чем o'g'il bolaga qaraganda. Sherigimmi deng, eng yaxshisi. Qara, kulib yubordi bilan. Все нормально. Ey, kulib yubordi. Ha, mayli, hop, qarang, hop, qarang, qarang. Hop, ana endi hazilsiz jiddiy aytganda, eshigingizda turibdimi? Yo'q, Eshigingizda kim bo'lsa? Yo'q. Eshigingizda turibdi-ku, kim u? Qo'l izi u. Да, qo'l izi. Qanaqa odam turibdi, ko'rinyaptimi, ey? Qo'l izi bu. Ey, eshigingizda turibdi, Kulib turibdi ekan, брат. Yo'q. Bor, yaqindan ol. Sezmadim ham. Mana bu yerda turibdi ekan. Uzoqdan bu qo'l izi bo'lib ko'rindi. Popona? Do'stlar, to'g'risini aytsam, hali shoshma. Ol, birinchi o'rinda like bosinglar. Chunki bu videoga 105 ming like va albatta obuna bo'linglar, chunki bu videodan menga 33 ming yangi obunachi kelishi kerak. Shuning uchun iltimos, hozir bu shartni bajaring, chunki bu serial davomi bo'lishi kerak. Chunki qaranglar, qanaqa yangicha kloun kelyapti. Ishi yopiqmi? Да, yopiq. Teginmang, брат. Omon aka Gambit eshikni ochmoqchi. Yo'q, aldayapti. Gambitga bog'lab qo'yamiz lekin. I Серьёзно, bog'lab qo'yamiz, lekin eshik ochmang, iltimos. Ko'rayotgan bo'lsanglar, bu klonni qo'lida Chikkoni ayiqchasi bor. Bizga mana shu ayiqcha kerak. Shuning uchun ham biz bu klonni haydab yubormaymiz. Ya'ni bu klonni yashirib o'tirmaymiz, chiqib gaplashib, ayiqchasini olishimiz kerak. Ayiqchasi qarang, qani. Ayiqchasini ko'rdingizmi? Men ko'rmabman buni. Derazaga yaqinlashsam, beliga bog'lab olganmi? Qo'lida ayiqcha turibdi. Biza plan qildik. Ayiqchani olsak baxtli bo'lamiz. Men ham xuddi shuni aytyapman. Lekin qanaqasiga olamiz? An qarang, an qarang. Ey! Isming nima? Ism bormi? Buni ismi bormi? Ha, kel, men ko'nglini olib beraman senga. Bu ismingiz nima? Брат. Qo'rqyapman. What is your name? Nima bu? Shoshma, nima deyapti? Nima Xafa deyapti? qilma mani. Qara, xafa qilma. Mancha buni xafa qilyapmiz. Брат, kelinglar bu yoqqa. Men даже fikrim noaniq bo'lib qoldi. Qo'lda qattamami ayiqchi? Va bu ayiqcha qanaqasiga biz olamiz? Biza Pumani chaqirdik, qiz keldi. И qiz ham bekorga kelmadi. Biz ayiqchani unutib qoldirganimiz uchun qiz как будто bizaga olib keldi. Ko'rgan bo'lsang, Ular qarangda bizga yordam berayotgandaymi, bilmayman. Что baribir o'ziga mazza qilib, ana развлечения si uchun bizani o'ynatadi, bilasanmi, o'yinlar bor. Misol Ha, yana biz qo'rqyapmiz-ku, ular mazza qilyapti. uchun kalmariga o'xshab. Omon aka! Nima? Ha, bu qiz bola klon sakrab tepaga chiqib ketdi. Ana qarang, mana qarang, eshiting, eshiting. Jinnimisan hozir? Ovozni eshityapsizmi? Shoshma, shoshma. Jinnimisan? O'tirmashib tepaga chiqib Nimaga ketdi. mana derazani ham ochding? Ey, kitob tepada-ku. E, давай to'xtanglar, yuraylik, qaraylik kitob. Брат. San qani? Брат, qoching deb tashqari. Ket. Gambit aka, yuring. Gambit aka. Qoching, брат. Yo'qol. Bor, ket, yo'qol. Bo'l, bu yoqqa, bu yoqqa, Maqsud, bu yoqqa. Qayerdadir yashab olish kerak, ey. Бля, Gambit nima qolib ketdi ichkarida? Bilmayman Gambit. Yo'qmi, yo'q. Bu yoqqa, bu yoqqa. Bu yoqqa mana kim kelmaydi, bir oyog'iling qatlab yuribmiz, ey. Do'stlar, Gambit yana qolib ketdi. Nimaga qolib ketaveradi Gambit? Yana manimcha uni ko'zi oqarib qoldi. Ko'rdingizmi ko'zini? Nima, ko'zini ko'rganim yo'q, ko'zi hali oqargani yo'q, bular tuhmat qilmang, a? Ayiqcha yana, тем более biz o'sha ayiqchani olib qo'yishimiz kerak uni qo'lidan. Hop, ayoqchani olishni yaqinlash kerakmi? Oldiga bora olasanmi? Shu qichqirayotgan shallaqlik qilib tashladi, oldiga bora olasanmi? Manimcha bizga yordam kerak. Mana shunaqa vaziyatlarda bizga kitob yordam beradi. Kitobdan ma'lumot olish uchun kitob olish kerak. Да. Hop, kitobga boramizmi o'zi? Qanaqadir Gambit chalg'itib tursa zo'r bo'lardi bizani. Ey, Gambit klon bo'lib yotibdi. Bu yoqqa undan ko'ra chiq, qarab bor, ancha qarab kel. Shu yo'qmi o'zi? Lekin to'g'risi tushunmayman nima qilish kerakligini, do'stlar. Umuman tushunmayman. Mana bu klonni vonitda bo'ldim, baqqicha. Qo'y, tez kerak, qot qolma, Maqsud. Kir, kir. Qoching. Kir. Kir. Yo'qmi, yo'q. Qo'y, yoping, yoping, yoping. Yo'q, yo'qmi, yo'q. Qara, qara. Qara shuni, qara. Shoshma, shoshma. Onasini ertagi yonmasi. O'sha shumi, shumi yonishi kerak emasmi bular? Nima bu? Gambit aka, брат. Gambit aka. Блядь, Gambit aka. Voy! Yo'q. Стоп, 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 стоп. Gambit. Стоп. Yaqin ol, yaqin ol, yuzlarimni ko'rmayman. Gambit. Yaqin. Fonar tut. Gambit aka. Брат. Labiga nima qildi? Стоп. Eh, tishlab oldimi labidan ham bu klon qiz? Nima qilding Gambitni? Buni qara, qara shuni qara. Ko'zini olgin. Gambit aka. Gambit aka. Nima qilding Gambitga? Nima qilding? Брат, kitobni Gambit topib bergan bo'lsa-chi bu klon qizga. Chunki Gambit bilardi kitob qayerdaligini. Давай tekshiraylik, брат. Chiq, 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 chiq. Kitob hozir kelib qoladimi deyman-da. Kimidan? Kimidan ochiq? Oching. Блядь, kitob o'g'irlagan. Yo'q, bo'ldi. Mana qog'ozni nima qilaman man? Kitob o'zi joyidanmi o'zi? Да, do'stlar, да. Kitob joyida, do'stlar, kitob joyida. Va bizga hozir Chikkoning eng nozik joyi degan ayiqcha kerak. Va bu klonni ismini dash bilmaymiz ham, ha? Да. Ismini aytmadim men shuncha payt baqirib ham. Faqat mani xafa qilmanglar deb yuribdi. Просто Gambitni ko'rdinglarmi og'zini? Og'zidan tishlab olgan Gambit. Gambit og'zidan tishlab olgan deydimi bu? A, qon bo'lib yotibdi-yu. Ha, qizni og'zi qonmas-ku, ikkalasini og'zi qon bo'ladi. Nima qildi unda? Ya qayerdan bilaman, balkim og'zidan qon kelganda biladi. Hop, shoshma, qara. Kitob shu yerda, baribir o'sha savol joyida qolyapti, Maqsud. O'sha savol joyida qolyapti. Tez bitta xonaga yashirib olaylik biza. Bila, mana buni qara, hech bo'la yo'q. Uyi ham вообще g'alati. Hali ham o'sha savol joyida. Aynan Chikkoni o'yinchog'i bunda nima qolibdi? Kim bu? Может, bu sevgilisi uchun qasos olishga kelgandir bizani oldimizga. Hozir sen aytmoqchisanki, bu qiz Chikkoni xotini Да. va biz Chikkoni xafa qilganimiz uchun bu bizdan qasos olishga keldi demoqchisan. Shunaqami? Да. Bunaqa bo'lganda bu buni aytardi-ku, aytmayapti-ku. Faqat xafa qilmanglar mani, xafa qilmanglar mani. Biz unga nima qildikki xafa qilmanglar? Наоборот, u yana Gambit klon qo'ydi. Va qaysi paytda ko'rgansan Gambit klon bo'lganda og'zidan qon kelganini? Manimcha shuncha paytdan beri Gambit klonga aylanishni boshlayverdi va endi prям juda ham mana kuchaydi. Odamda kasallik bo'ladi-yu, kuchayib boraveradi. Demak, Gambit borgan sari haqiqiy klonga aylanyapti demoqchimisan? Да. Yo'q, hammasi o'ylaganchalik emas, shoshma. Bu qanaqadir yechim bo'lishi kerak. Biza hali Goblin aytgandagidek o'yinchoqni ichini hali ochganimiz yo'q. O'yinchoq olish kerak, tushunsanmi? Maqsad shu bizada. I? Kim bu? Брат, Kim? Klon. Gambit aka sizmisiz? Bu Gambit emas. Давайте faqat Gambit biladigan savolni berib ko'raylikchi Gambitga. Ochga? Qarang, Gambit aka, Ha? Agar rostdan siz bo'lsangiz, Ha? biz hozir nima qilyapmiz o'zi вообще? Bekinib o'tiribsizlar. Yo'q, o'zi nima qilyapmiz? Nimaga keldik biz bu dachaga? Ha, Darknetni 5-qismini olamiz. Xo'p, bo'lmasa qarang, videoni boshida aytdim. Qancha like bo'lsa, bu videoni keyingi qismi chiqishi kerak. 105 000. Da, topdi. Esladim lekin. Da, Gambit, Gambit. Ochgan, nima ishonmayapsan? Nima qildim men sizlarga? Shoshma, shoshma, shoshma. Ay, orqamga mana mix bor ekan, kirib ketdi, блядь. O'zini o'zi qo'rqitib yuribdimi bu? Брат, Orqamga teshib yubordi. Siz nima bizani orqamizdan yugurib qochmadingiz? Sallaga shu savol. Nimaga meni tashlab qochasanlar har doim? Ye. Mana, orqangdan kelyapman, eshikni yopib qo'ygansan. E. И eshikni yopib qo'yib, savol qarangdan bir nimadir. Orqamdan mix kirib ketdi, do'stlar. Buni hammasi tabiat tomonidan senga berilgan jazo, meni xafa qilganing uchun. Hammasi to'g'ri ekansiz siz. E, shoshmang, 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 shoshmang. Gambit aka, qarang, siz o'zi juda g'alati tutasiz. Уже qarang, mana. Bu birinchi marta emaski, biz ham уже qo'rqishni ozgina kamaytirdik. Lekin og'zingizni qarang, mana qarang. Qizil bo'lyapti og'zingiz, братан. Qarang, qarang. Pomada, блин, pomada ham emasda bu oqib yotibdi. Tishlab olgan. Nima? Qulpini yeyuvdim bu. E. Ey, siz ataylab hazil voy. Men qayerdan bilay qayerdan og'zim qizil? Sal nima menga eksponatdek qarayapsizlar sizlar? Брат, og'zingizni ko'rdingizmi qizarayotganini? Men sani ham labing qizil. Bor, Maqsud, arqonni olib kel. Bor. Man olib ket, olib ketaman, bor. Yonma-yo, o'rtoqlar, klon qani bu? Блин, haliyam shu yerda bu. Eshikni och. Ochmayman senga eshikni. Siz xohlagan paytingiz bizga dushman bo'lib qolasiz. Va siz umuman tan olmayapsiz buni, chosmi? Havo qochganicha bu odamni. Qarang, qarang, Gambit aka. Sizdan iltimos. Masjidga sizni bog'lab qo'yamiz. Mana metrdan, temirdan, mana. Uni sudrab yursangiz ko'chaga chiqa olmaysiz. Hadi вот. Ket! Nima xohlaysan? Sindirasan o'zi eshikni. Och. Och eshikni. Yo'qol. Ay, mendan yomonlik kutyapsanmi? Qanaqa qilib tushuntiray sizga buni? Mana qarang, klonni ko'rasizmi? Ha, balkim ayb sanlarni ko'zingdadir. Aka, kamerachi? Kamera haqiqatda oladi. Ya'ni manki ko'zimga nima ko'rish mumkin jinni bo'lib qolsam, lekin kamera jinni. Tushuntirsiz ko'zingizda mana. Salla aytayotgan narsalar men ko'rmaganman. Kadrga tushgan narsada, как будто bu AI. Qarang, agarda bizani do'stim deb bilsangiz, iltimos, mana shu siz bog'lab qo'ying, mana shu yerda turing. Biz hal qilamiz. O'sha o'yinchoqchiga narsa olib siz tuzatamiz. Talashmang, endi o'tiring, bo'ldi. Hozir. Maqsud, arqonni olib kel. May. Ber arqonni. Nima bo'ldi? Nima baqirishar qo'ysan? U pastda ham mana bunaqa eshikni sindirmoqchi bo'lib bor kuchi bilan harakat qilyotibdi. Eshikni och, eshikni och deb. Hop, ichkarida nima qiladi u? Bilmayman, menimcha yana Gambitni oldiga kirmoqchi. Gambit oldiga kirib nima qiladi u, jinnimisan? Gambitni ko'zini oqartirib klon qilmoqchi-yu, bu klonlarning hammasi. Boylab qo'ymasdan ham, просто chiqmasdan o'tiring, sen ham o'tiraveraman. Aka, siz o'zingizda emassiz. Shoshma, shoshma, yaxshilab bog'lamayman. Chiqing, katta arqon olib kelgin-de. E, E, серьезно, bundan chiqib ketasiz-da. Eng qizig'i arqon hovlidan qayerdan olib kelaman hozir man arqon. Ey, pastda, o. Chemodanni ber. Nima? Chemodanni ber. Chemodanni nima qilasan? Chemodanni ber. Блядь, ey. Chemodanni ber. Hop, bu chemodanni beryapti-yu. Ketmayapti hamda qo'ldagi o'yinchoq bir malab olish kerak-da. Tushunasizlarmi? Qo'ldagi o'yinchoq olish kerak. Mana shu o'zi bilan qattiqroq qilib bog'lab yurish kerak ekan bittanimcha. Shomil uka, sen meni boylab ketganingga qaraganda, sani yoningda bo'lsam, meni ko'proq foydam tegadi. E, qanaqasiga? Sen ishongin uka. Ha, nima qilasiz? Ay, qo'yga o'xshab boylab ketmagin, men seni yoningda yuraman, всё нормально. Qo'yga o'xshab. O'tgan safar ham Gambit ham bizga Chikoni ushlab turishda yordam bergan. Вот и всё, jigar. Qaragini yomonlab turdi, yoqashini qarab aytadi. Yo, man Gambit tarafman-da, брат. Hozir Gambit klonga qolib keyin nima qilasan? Keyin o'sha paytda bog'lab qo'yamiz. Demak, hech qachon bog'lamaysizlar meni. Bir marta ishon dedingiz, ishonamiz. Let's go! Nima qilyapmiz? Missiya nima? Ey, mana bu ayoqchani olish kerak. Qara. So'zlariga e'tibor ber. Xafa qilma meni deb. Xafa qilma. Xafa qilma mani. Брат, Xafa qilmaslik kerakda. Qalbiga to'g'ri yo'l topish kerak. Chiqamizda, sekin boshini silab, o'zim bitta erkalab beraman. Shu paytda sekin o'yinchoqni tortib olamiz. Xafa qilma deb turibdi. Xafa qilish kerak emas, значит, uni xursand qilish kerak. Nima, просто shunaqa qilsak bo'ldi deb o'ylaysizmi? Singlim, yaxshimisiz? Qarang, chiroyliligingizni qalbingizga yo'l topmoqchiman. Ha, maylimi, sizni bir yarim tez bo'lsam, ozgina bundoq boshini silab yaxshi gapirsak, xafa bo'lmaydi, xursand bo'ladi, tushunasizmi? И o'sha paytda прям tik tik ayiqchani olamiz. Qarang, lekin bu rejangiz ham o'xshamasa, брат, ishonch kutmangda, ey. Men qo'limdan kelganini qilaman, jigar. Давай, qani ko'ramiz. Hop, eshik ochdim lekin, Gambit aka, qarang. Let's go. Qo'rqma, jigar, men borman. Давай, Gambit aka, sizga ishonamiz. Yana eshityapsanmi ovozini? Ovoz chiqyapti tashqari. Chiq, chiq, Maqsud, orqada qolib ketma. Qani? Qanaqa chiroyli, блин. Chiroylimi? San chiroyli emassan, o'zi qo'rqinchlisan. Ha, qo'rqinchlisan. Bu jag'i chiqib. Chiroylisan, chiroylisan. Sochlaringni qara chiroyliligini. Kiyimlarini qara yarashganini, omon. Xo'p. Ko'zlarini qaragin chiroyliligini. Rostdan. Shunaqa ham chiroyli qiz bo'ladi. Tirnoqlarini qaragin, vau. Men bunaqa ledi ko'rmaganman. Shirinligini qara. Chiroyliman. Voy, вообще chiroylisiz. Qoshlaringizni qarang, terilgan. Manimcha o'xshamaydi. Qarang, Chiroyli. menga yoqib qoldingiz. Maylimi sizga sevgi izhor qilsam? Qo'llaringizni bundoq qiling. Tirnoqlaringizni qarang chiroyliligini. Mana bunisini ham ko'rsating. Bu qo'llaringizga bor-ku. Yarash. Chiroyliman. Nima keling? Ya, Sen mani chiroyimdan foydalanmoqchimiding? Men akamdaqa sodda emasman. Gambit aka. Men sodda emasman. Kir, bo'l, kir. Ya. Bo'l, kir. Ey! Unaqa bunaqa bola baqirmasin, ey. Блин, qiz bola baqirsa boshqa qo'rqar ekan odam. O'tirib qo'ydim-a. Hatsa o'xshadi-yu detsil, to'g'rimi? Harakat qilib berdimi? O'yinchoq olaman-dik-da, lekin Eng chiroylisiz deydimi? Menga turmushga Chiroyliman. Menga turmushga chiqing deydi. Gambit qanaqadir klonga uylanmoqchi. O'zi aslida bor-ku. Holatimiz juda yomon, lekin Gambit qilayotgan ishlari вообще kulgili. Lekin eshitdingizmi? U "Men ukamdek sodda emasman" dedi. Men akamdaqa sodda emasman. Qo'lida Chikkoni qo'g'irchog'i bo'lsa, demak ukasi Chikko bo'ladi. Shunda ukasi uchun qasos olishga kelgan bizani oldimizga. Shoshma, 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 qara. Hozir shunday kelib chiqyaptiki, endi hozir bizning taxminimiz bo'yicha bu Chikkoni opasi va biz ukasini xafa qilib tashlaganimiz uchun opasi qasos olishga kelyapti va chemodanni so'rayapti. Да. Qasos olishga kelgan odam просто kelib turib bizani qo'rqitib, bir yo'q qilib ketmaydimi? Boya aytdim-ku, o'yinchoqni olib kelgan bizga. Как-то anu Chikko eslasang, men sanlarga oxirgi marta yordam beruvdim. Endi sanlarga yordam bermaydi. Chikko emas, uni Kobra aytgan. Voy, ko'pligidan eslayam yo'q. Kobra bizga aytgandi. Men sizlarga yordam berishga harakat qildim. Ana endi men sizlarga yordam bermayman. И вот как будто bu ham shunaqa yordam berayotganday, типа. Ha, ya'ni biz o'sha payt foydalanmadik. Mana ana endi shuncha klonga kunimiz qolib ketdi. Hozir foydalansak, tepa yaxshi bo'ladi. Да, qalbiga yana ham yo'l topish. Да. Ya, nima qilasiz endi bu safar? Shuncha qilsa endi bu safar qanaqa yo'l topmoqchisiz? Unga san yoqyapsan, omon. Xullas, bolalar, qaranglar, menda reja bor va bu ham bo'lsa bizni tuzoq qo'yishimiz kerak. Ya'ni qaranglar, hozir biz oldiga olib oyoqchani olib qo'ya olmaymiz. Agarda bizni man qarab tepani ko'rsam shu to'rani, mana shu bir entri bir to'r bormi bizda yoki pardami, to'r bormi, Maqsud? Ada boya men подвал da ko'rgandim. To'r и arqon ham bor edi. Bo'lmasa, podoni olamiz, to'rni qo'yamiz, Mametga mana Mametga chemodanni qo'yamiz va eshik ochamiz, o'zimiz uzoqqa ketamiz. U ko'radi, "Ey, chemodan" deb kelib, va qorong'i-ku bu, zimistonda ko'rmaydi. И bu to'r o'rnashib qolgan payti biza kelib turib, o'sha to'rni tortib, sudrab-sudrab o'yinchoq olsak bo'ladi. Гениально! Hozir просто qarab turganimizdan ko'ra mana shu versiya yaxshiroq va keyin undan keyin o'yinchoq ichidagi narsani olib gambit sotamiz. Вот, mana shu plan bo'yicha ishlaylik. Birinchi marta videodan nimadir olib yutaylik. Но hozir biz nima qilamiz? Kimdir chalg'itib turishi kerak-ku. Axir gambit ekan. Qanday jigar? Sizlar bemalol подвал ga tushib, kerakli bo'lgan asbob uskunalarni olgan holatda mana shu yoqqa kelsanglar, shu yerda ko'rishamiz. Bo'pti. Chiqing, chiqing. Men bularga черновой man. Xohlagan narsasini qildiradi. O'zi chiqaman dedi-ku. Popona, chamadon mandaki. Da, let's go. Chiroyliligingni qara, to'xta, uzoqroq tur, iltimos. Tashqarida, tashqarida. Ha, ana, ana. Juda ham, ha, juda ham chiroylisan. Chiroylimi? Ha, ayiqchang ham zo'r. Sochlaring o'zingga yarashgan, qoshlaringni qara, bay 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 bay. Ha. Eplab bo'lmayapti, bo'la qolinglar. Kulishingga alohida 5. Bo'ldi, buyoqqa kel, buyoqqa kel, Maqsud. Faqat yuguramiz, shundaymi? Ya. Да, juda chiroylisan, eplab bo'lmayapti. Bu shunaqa voh. Men ko'rmayapman. Стоп, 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 стоп. Bu qayerdan, bu nima qolibdi? Брат, shoshma, eshikni. Eshikni qochib ketmasin. Ha? Hamma sanmi, bilasanmi? Yo'q. Nimaga chemodan olib ketding? Yo'q, yo'q. Qanaqadir boshqacha issiq buni terisi. Yo'q, yo'q, yo'q. Nimaga kelding? Hamma sanmi bu? Do'stlar, Chemodan tashlab ketdi va ketdi, hamma klon bizga dushman bo'ldi. Nima? Yana nima yomonlik qilishga kelding? Manda emas, hammasi o'rnidan. O'rnidan. Kim bu? Man ismimni aytaman. Ismingiz nima edi, popona? Oy. Ismni qarang, ham chiroyli, ham qo'rqinchli. Izabella. Izabella. O'ylaymanki, qalbingizdan joy topdim. Nima hammasi? Nima jinnimi bular? Yo'q. Man sizlarga yordam beraman. Man sizlarga yordam beraman. Mana. Nima? Mana. Nima bu? Bu hamma klonni qo'rqitgan narsa. Bu qanaqadir qizil bosh suyakmi bu? Nimasidan qo'rqadi buni? Ko'rsatsang bilasan. Ko'rsatsang bilasan. Ko'rsatsam bilaman. Hop, men shu bilan yordam bermoqchiman demoqchimisan? Mana qurbonim bo'lasanmi? Qosilmas ekan jigar. Ey, manma. Klon yo'qmi oldingizda? Bu bo'laqonlarning man uni Ye! Nima? Bu nima qilyapti? Kim? Nima kelmaydi? Jinmi? Bu so'zsiz baqiryapti. Bu bizga baqirmayapti. Bu nima qilyapti bu yerda? Bu klon. Bu klon. E? Kimda? Bunda o'zaro o'tiradi. O'zlarini yo'q qiladi. Yo'q qiladi. Gambit bizani yo'q. Ey, sen qatdan gapiryapti bu gapni. Qatdan gapiryapti. Ha, qo'lingdagi nima? Ha, mashina berdi hozir. Qiz bola Man boshqa chalg'itib tura olmas edim buni, to'g'risi. Nimaga? Mani o'ldiradi. Mani o'ldiradi. Kim? Kim seni o'ldiradi? Bre, hop ketdik. Ketdik. O'zi nimadir yordam berdi. Tez chiqing, tez chiqing, tez chiqing, uyga qochaylik. Chiq. Mana. Qoching. Ma. Yur, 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 yur. Chiq. Voy, buni, voy, rostdan qo'rqar ekan. Bu nima bu? Bundan qo'rqtir ekan, ha? Bundan qo'rqar ekan bu. Nima balola bo'lyapti, jigar? Qaranglar, qaranglar, qaranglar. Hozir nima bunaqa bo'lyapti? Goblin bizga yana yordam bersak keldi va mana buni berdi. Va bu narsa hozir bizani qutqardi, to'g'rimi? Lekin mana buni bilan qo'rqitib o'yinchoq olib qo'ysak-chi? Yo, undan ko'ra tuzoq qo'yaylik, mana bularni nimaga oldik? Mana bu nima ekan o'zi kalla? Men bilmayman, aka, qarang, menga berdiki, klonlar bundan qo'rqadi dedi. Men senga aytdim, mana shu bola yaxshi bola, bizga qarashyapti deb. Ha, shu bola chemodan tashlab ketdi, Nargis kelib turib sizni klon qotdi. Bu yaxshi bola. Va xushvaqt do'st, iltimos, hoziroq like bosib qo'yinglar va albatta 105 mingta like kerak bu videoga. Давайте sizlar men so'ragan like beringlar va bu videoning davomi chiqadi. Va biz bilishimiz kerak, bular nimalar bo'lyapti o'zi? Men masalan tushunmay qoldim. Qarang, mana sizlarga ham video tushunarsiz bo'lib ketmadimi? Tushunarsiz bo'layotgan bo'lsa, tushunarsiz deb yozinglar. Hozir o'zida kommentga tushunarli yo'q, hammasini tushunyapmiz, nima qiziq bo'lib ketayotganlar, qiziq deb yozinglar. Men bilib olaman shundan. Endi to'g'riroqki. Va shunaqa qilib bir amallab tuzoq uchun to'rimizni ham o'rnatib oldik. Tort, tort, tort. Ha, ana. Da. Mana. Qarang. Prosta keladi-ku. Mana, mana bunaqa qilib bersa bo'ldi. Ishonsa ilinadi. Mana bu tortib sinib tushib ham muhimi, mana bu ichida ozgina vaqt bo'ladi, ishonsizmi? Biz o'sha paytda bundan foydalanib olsak bo'ladi. Ana endi chemodan olib kelish kerak. Va bu paytda biz chemodanning ichidagi kitobni boshqa joyga berkitib, bo'sh chemodanni o'zini klonni chaqirish uchun qo'yib qo'ydik. Endi poponani ushlaymiz. Shuncha erkalatganimiz yetadi. Kelimiz keladi. Bo'ladi shu paytda Gambit aka qarang, sizga ishonsak, mana shu yerda qolib qiz klon kelsam, mana bu yerda poylab turasizda, shuni chiqib qo'ldan o'yinchoq ola olasizmi? Конечно. Chunki hammamiz qolsak ko'rib, nimadir borligini biladi-da, qo'rqadi. Da. Bekinib turaman. Ushlab beraman sizlarga, o'yinchoqni olib beraman. Let's go. Eshigi uchun ochish kerak. Eshik qulfini ochamizmi? Давай. O'sha eshik ochdim, Gambit aka qoldirib ketaman. Kamerani tashib ketaymi? Nima kamerani avval Maqsud sana. Bu hamma yerda kamera o'ziga ko'ra olamiz nima bo'lsa. Ketdik. Gambit aka faqat iltimos parod qilmang. Yashirib turing. Hamma yopish kerak. Yopish kerak. Agar biz hozir shuncha tuzoq qo'yib ham goblin bergan yordamdan keyin foydalana olmasak, biz просто так yuribmiz, ishonsanmi? Odamlar bizga shuncha aktiv beryapti. Buni oqlash kerak, ishonsanmi? Bilyapti. Gambit jim bo'lib qoldi. Hozir tuzoqqa qaraylik. Yana klon, yana klon. Yana ko'zi oq. Eng qizig'i, даже Goblin aytdi, что yo'q, Gambit точно klon, u sizlarni yo'q qiladi dedi. Ishonmanglar bunga dedi. Ishonmanglar bunga dedi. Hop, endi nima qilamiz? Hozir ko'chani eshigi ochiq, chimadan turibdi. Agar hozir omadimiz tuzoqqa tushsa, ishonsanmi? Ay, shoshma, kitob olib kelish kerak ekan. Qolsa mana shu. Постоянно. Gambit aka. Agarda hozir ham. Стоп, biz hali bu videoda kitobdan yordam so'ramadik, ha? Да. Shoshma, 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 biz nimaga kitob? Ha, bu вообще Chikko, mana shu Chikko, buni akasi yoki ukasi shu o'yinchog'i shu uchun unga. Mana. O'lim daftari, hop. Kobra, Kobrani o'yinchog'i. Bu o'zim klon. Ё-моё! Bu yozuvlarni ko'pligini ham qarang. Qizilda ham даже yozgan. Oho! Bu mana qiz bola klon, to'g'rimi? Да. Hop, qara, shoshma, shoshma, o'qish kerak, buni o'qish kerak. Izabella bu eng qo'rqinchli va eng qo'rqmas klon. Chikkoning opasi. Ana endi tushunyapmiz. Izabella klon, buni oldin kelgan bo'y uzun Chikkoni opasi, ya'ni demak bu ukasi. Hop, mayli, hop. Shu sababdan o'yinchoq bo'lsa, mana bu nima, bu buncha katta narsa? Xo'sh, Izabellaning otasi akasi Chikkodan haqiqiy qotil klon yaratish uchun faqat unga bor e'tibori va mehrini bergan. Qiz otasining e'tiborini qozonish uchun qo'rqinchli sirlarni o'rganib, u kabi shafqatsiz bo'ldi. So'nggi sinovda otasi akasi Chikkoni o'ldirishni buyurganda, qiz haqiqatni angladi. U hech qachon otasiga kerak bo'lmagan va faqatgina otasiga qiz emas, qurol sifatida kerak bo'lgan. Qasos o'ti bilan yongan qiz otasini o'ldiradi. Yo, даже Chikko kuchli edi, bilasizmi? Agar otasini o'ldirgan bo'lsa, bu undan ham kuchli. Ammo bu ish bu g'alati qiz uchun ozodlik emas, balki cheksiz vijdon azobi. O'z qo'llari bilan o'z qonini to'kkanini anglab yetgan qiz qilib qo'ygan ishidan dahshatli afsus cheka boshladi va qilgan jinoyatidan chalg'ish uchun otasini o'sha qonli kostyumidan o'ziga kiyim yasagan edi. U tunlari qotil klon niqobi ostida ko'chalarga chiqib, o'zining ichki og'rig'ini o'zgalar qoni bilan yuvishga urinadi. Ammo niqobni yechgan har lahzada u o'zidan nafratlanib, yanada tushkunlikka tushib boradi. Demak, bu mana shu qiz bola klon ismi nima ismi? Izabella. Demak, bu mana shu Izabellani tarixi. Demak, hozir qara. Shunaqa bo'ptiki, bu Chikko uchun bizdan qasos olishga kelgan bo'lishi mumkin. Men buni o'qigan, u vijdon azobi qiynalib, shu uchun типа u otasini o'ldirib qo'ygani uchun qolgan hammani qiynash kerak degani emas-ku. Hozir eng qizig'i, mana shu Izabella o'zi qilgan aybi uchun bizani ham jazolamoqchimi? Давайте, брат, boyagi qanaqadir bosh suyagidan qo'rqayotgandi. O'sha orqali o'ziga qarshi kurashsak bo'lmaydimi? Всё, mani ideya bor. San mana shu yerda qol. Бля, mana Gambitdagi. Gambitdagi. Блин, hech foyda yo'q Gambitdagi. Mana shumidi boya qo'rqqani? Hal qilish kerak buni. Qani u? Ha? Mani oson qo'lga tushirmoqchimiding? Yo'q, qo'lga tushirolmaysan. Yo'q, yo'q, yo'q! Nimaga bu bilan qo'rqyapti? Nima bu? Yaqinlashma! Nima bu? Yaqinlashma! Yo'q! Chemodanni nima qilasan? Ayt. Aytasanmi, yo'qmi? Aytmaysanmi? Ayt, aytmasang. Nima bu buncha? Nimaga buncha sana? Bizni sen haqingda bildik hammasini. Man qotilman! Man qotilman! San noto'g'ri ish qilgani yo'q, san просто qilishing kerak bo'lgan ish qilding. Lekin nimaga bu uchun hammani bunaqa qo'rqitib yuribsan? Man gaplasholmayman, do'stlar, umuman gaplasholmayman. Man o'zim qo'rqyapman, borku. Boshqa qilib turib ketaman, блядь. Eng qizig'i, mana nima edi bu skelet? Nima edi bu narsa? Gambit ekan qildi. Gambit aka? Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti hamma yoqqa? Maqsud, men gapirmaysan, nima edi u? Man qo'rqib ketaman, man. Man nima qildim hozir unga? O xudo, endi bu ham ketmaydi yig'lab. Jahl chiqib ketdi buni. Qani? Shoshmang, ko'ryaptim kadrda. Yo'q, mana bu taraf. Bu tarafchi. Ovozi ham chiqmayapti. Ketdimi? Yo'q, u ketmadi hamchi, agar свет yonardi ketganda. Ha, bittada yonmasa kerak endi свет. Ben свет yonmayapti, свет yonmayapti. Chemodan beraman, kel. Yo'q. Hozir boshida qiz kloun keldi, to'g'rimi? Да. Mani xafa qilma, xafa qilmanglar dedi. Gambitni klounga aylantirdi. Ha, mayli, Gambit klounligi biz уже ko'ndik. Buni shuni tuzatishga harakat qilyapmiz. Undan keyin bizga goblin kelib, mana bu qanaqadir qizil bosh chanog'ini berdi. Hamma kloun shundan qo'rqadi dedi. To'g'rimi? Biz uni oldik, и mana bu rostdan qo'rqdi. Hozir o'shani sindirdim, ana bo'lib qoldi. Undan keyin otasini eslatdim, yig'lab yubordi. O'yinchoq olmoqchi edim, lekin yig'lab boshi jinni bo'lib ketgandan keyin olamadim. Endi nima qilaman man? Gambit yotibdi, Gambit oldi chiqish kerak. Nima edi u? Uyga kirib keldi amchani qiz. Uyga kirib keldi, jahl chiqib. Kamerani och. Oshi balon chiqaryapti. Bu hozir eshik sindiradi bu. Bu kim bu? Bu yana boshqa klonmi?